Kofe ichish zararlimi? 7 xavf va 3 oddiy qoidani bilib oling. Kofe ertalabki hushyorlik, dam olish va energiya manbai sifatida seviladi, ammo u noto'g'ri ichilsa, sog'lig'ingizga jiddiy ta'sir qilishi mumkin. Kofein asab tizimini qo'zg'atadi. Ko'p miqdorda ichilsa, uyqusizlik, xavotir va hatto vahimali xurujlar paydo bo'lishi mumkin. Kofe ayrim odamlarning yurak urishini tezlashtiradi, bosimni oshiradi. Bu ayniqsa qon bosimi borlar uchun xavfli. Agar sizda gastrit yoki yara bo'lsa, bu holat yanada og'irlashishi mumkin. Ayniqsa kofeni och qoringa ichsangiz, og'riq va kuyish hissi kuchayadi. Qaramlikka olib keladi. Bosh og'rig'i, charchoq, asabiylik. Bu kofein qaramligining klassik belgilaridir. Suyaklar zaiflashadi, kofe kalsiy, magniy va temirni tanadan chiqaradi. Ko'p ichilsa, suyaklar mo'rtlashadi, temir tanqisligi rivojlanadi. Kofe tish emalini bo'yaydi. Agar kofe doimiy ichilsa, tishlar sarg'ayishi yoki rangini yo'qotishi mumkin. Ayollar uchun maxsus ogohlantirish. Kofein PMC simptomlarini kuchaytirishi, hayz siklini buzishi va estrogenga ta'sir qilishi mumkin. Bu ayniqsa yuqori dozada seziladi. Kofe kuchli ichimlik. Uni me'yorda va to'g'ri ichish muhim. Kuniga 1-2 stakandan oshirmang. Ko'p ichilsa, yurak urishi tezlashadi. Asabiylik va uyqusizlik paydo bo'ladi. Och qoringa ichmang. Oshqozon kislotasi ko'payib, gastrit yoki yara kuchayib ketishi mumkin. Uxlashdan 5-6 soat oldin ichmang. Kofe tanada uzoq vaqt saqlanadi. Kechqurun ichsangiz uyquga ketish qiyinlashadi. Chuqur uyqu buziladi. Kamqonlik bo'lsa, kofe tavsiya etilmaydi, chunki u tanaga temir moddasi singishini sekinlashtiradi. Bu esa qon kamligini yanada og'irlashtiradi. Salomatlik va strategik rivojlanish instituti ijtimoiy tarmoqlariga obuna bo'ling.